Bugun bizning qahramonimiz Yangiyo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabining oliy toifali murabbiysi Shermatov Abdufattoh Abdumannopovichning onlariga intervyu olish uchun keldik. Shermatov Abdufattoh Abdumannopovich 1982-yil 27-martda Yangiyo'l shahrida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy, O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetini yakunlagan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Shermatov Abdufattoh Abdumannopovich, Yangiyo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabining universal jang guruhini oliy toifali murabbiyiman. Men shu dargohda 18 yildan beri muntazam ravishda ishlab kelyapman. Mana o'z ish faoliyatim davrida ko'plab O'zbekiston chempionlari, xalqaro turnir chempionlari hamda 8 jahon chempioni va 4 Osiyo chempioni chiqarganman. Bizga bunaqa imkoniyatlar va shunday sharoitlar yaratib berayotgan avvalo yurtboshimiz Shavkat Miromonovichga hamda O'zbekiston xalqiga katta rahmat aytib o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Albatta, men chiqargan 18 ta jahon chempioni hamda 4 ta Osiyo chempionining shogirdlari bu tarixiy voqea men uchun, har bitta murabbiy uchun ham shunaqa deb o'ylayman. Hozir har tomonlama ko'plab insonlarga hamda sportchilarga o'zini havas qiladigan qirralari bilan o'zini ko'rsatib kelayotgan sportchilarim bor. Masalan, Anarbayev Jasur, keyin Sattarov Samandar, Sulaymonov Yusuflar. Bular ham mehnatkash, ham o'zini ustida mukammal ishlashadi. Oldiga qo'ygan maqsadiga erishmaguncha qo'ymaydi. Ishlayapsiz. Ustoz bo'lishdan oldin ham o'zingiz juda ko'p yutuqlaringiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta, albatta. Men bu darajaga yetishdim uchun juda ko'p narsani boshdan o'tkazganman. Masalan, sportning kickboxing, karate, qo'l jangi turlari bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelganman. Hamda juda katta yutuqlarga ega bo'lganman. Mana shu yillar davomida qiyin vaziyatlar bo'lganmi? Albatta, qiyinchiliksiz yaxshilikka erishish juda qiyin. Har bir insonning o'zini oq-qora yo'li bo'ladi. O'sha yo'llardan biz o'tib kelganmiz. Chunki aytishadi-yu, krasota требует жертвы deyiladi. Chunki men agar yomon kunlarni ko'rmaganimda, men bunday go'zal kunlarga, bunday yutuqlarni nima desa bo'ladi, lazzatini tushunmagan bo'lardim. Aynan, hozirgi kunda shogirdlaringizga qanaqa misol uchun yo'nalishlar berib o'tasiz? Birinchi o'rinda yurtga muhabbatli kishi bo'lishini xohlayman hamda bular ertaga yurtimizni, O'zbekistonimizni chegaralarini qo'riqlaydigan askar bo'lishadi hamda oila boshlig'i bo'lishadi. Maqsadim to'g'ri avlodni tarbiya qilish. Muvaffaqiyat siz uchun nima? Muvaffaqiyat men uchun mehnatimning samarasi. Muvaffaqiyatga erishish uchun nimalar qilish kerak yoki nimalardan voz kechish kerak, nimalarga erishish kerak? Bilasin, bir narsaga erishish uchun inson obligatoriy bir narsadan voz kechish kerak. Muvaffaqiyatga erishish uchun avvalambor inson o'zini ustida mukammal ishlash kerak. Hamda o'ziga yaqin bo'lgan insonlarga o'zida bor narsasini berish kerak. Aynan, siz nimadan kechgansiz muvaffaqiyatga erishish uchun? Men muvaffaqiyatga erishish uchun birinchi o'rinda o'zimga ajratilgan vaqtdan voz kechganman. Yaxshi inson bo'lish uchun men o'ylayman, zo'r sportsmen bo'lish shart emas. Avvalambor inson yaxshi inson bo'lishi kerak. Yaxshi inson va yaxshi sportchi bo'lish uchun odam birinchi o'rinda yaxshi ustoz topish kerak. Va o'zini ustida mukammal ishlash kerak va ustozini ko'rsatgan qildirilgan narsalarini mukammal ravishda, ya'ni maksimal darajada o'zlashtirib bilish kerak. Hamda o'sha bola, ya'ni sportchimi, inson kim bo'lishidan qat'iy nazar avvalo maqsad bo'lishi kerak, chunki maqsadli inson bu hech kim. Agar maqsadi bo'lsa, insonni bir cho'qqiga erishishi mumkin. To'g'ri. Aynan, mana shu shogird tarzi ichida qiz bola sportsmeni ham bormi? Bor. Mani qiz bolaman, 5 ta qiz sportchim bor. Yaqin mana bu yil xudo xolasa alhamdulillah deymiz. Atajonova Aziza Jamoldan qizi Ukraina shahrida, Ukraina Respublikasi Kiyev shahrida bo'lib o'tayotgan universal jang sport turi bo'yicha jahon chempionatining 6 medalini qo'lga kiritib keldi. Hamda kickboxing bo'yicha Alimova Jasmina qizimiz Qirg'izistonda bo'lib o'tgan xalqaro turnirda 6 medal qo'lga kiritib keldi va yosh umidvor sportchilarimiz, ya'ni shogirdlarimdan bittasi aytaman, Usmonov Muhammadali, u ham
kickboxing bo'yicha Osiyo ochiq chempionatida Qirg'iziston davlatida 6 medalni qo'lga kiritib keldi. Alhamdulillah. Endi biz oldimizda hozir ikkita katta juda musobaqamiz bor. Birinchisi masalan O'zbekiston Kubogi musobaqasi Farg'ona shahrida bo'lib o'tadi. Shu musobaqada yaxshi natijalar erishganimizdan keyin va Ozarbayjonning Baku shahrida universal jang sport turi bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. U o'smirlar va kattalar o'rtasida qizlar va o'g'il bola. Endi o'sha maqsadimiz o'sha. Savol beraman sizga. Qizlar bilan ishlash osonmi, bolalar bilan ya sport sohasida? Bilasim, har bir yo'nalishda o'zida qiyinchiligi bor-da. Agar u shogird siz aytganingizni qiladigan bo'lsa, qizlar bilan hamda bolalar bilan ishlashni to'g'ri. Qizlar bilan ishlashda ozgina chegaralar bo'ladi. O'shalarga ahamiyat qilish kerak, lekin qizlarga ko'ra bolalar bilan ishlash oson. Havaskor sportchilarga nima deya olasiz? Bizni ko'ra, bizni erishgan darajalarga erishmoqchi bo'lgan sportchilarga shuni aytamanki, hamisha to'g'ri gapiringlar, o'zingizlarga to'g'ri so'z bo'linglar. Oldingizga qo'yilgan maqsadda intilish uchun tinmay mehnat qilinglar, izlaninglar va obязательно bir kun mas'ul kun kelib, o'sha mehnatingizlar samarasini, muvaffaqiyatini ko'rasizlar. Chunki bu narsa o'zim boshimdan o'tgan. Biz Toshkent viloyati Yangiyo'l shahar bolalar o'smirlar sport maktabi O'zbekiston xalqimizni mustaqilligimiz 30 yilligi bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sevinch Abdujabborov, Mansur Naxalov, Yangiyo'l shahar hokimligi uchun.